Assalomu alaykum. Xorazm Info muxlislari, bugungi video rolikimiz Xorazm uyja narxlariga boshlangan. Yovoz ko'rib turganimiz natural yer o'rni. Uning ichida ko'rib turganimiz binosi bor. Narxonasi bor, degan ko'rib turganimiz 3 tane besedkasi bor. Bu joylashgan yeri obxodnoyda, ko'pirdan tushgan yerda, o'ng tarafinda joylashgan yer, o'rtoqlar. Hozir sizlarga bir yerni ko'rib chiqamiz. Chegarasi yaxshi. Yaxshi chegara bo'ladi, trotuar plitkasi. Bon tarafi shovot kanali. Bon shu ichiga kiradi, sotib olgan odam yaxshi. Uni o'rnatib bo'ladi. Ko'rib turganingiz shovot kanali, bon ko'pir. Top chegarasi shovot trotuar ochildi, ko'rib turibsiz. Bon taraf yo'l ochilgan. Uch besedka ustar kursi qo'yib domoladan yer. Yoki buni buzib turib boshqacha o'zingizni stil fasonda qurishingiz mumkin. Bu choyxona ochishingiz mumkin. Yoki buni yiqib turib boshqacha fasonda bina qurishingiz mumkin. O'zingizni stilingizda. Ya shu durish bilan sotiladi o'rtoqlarga. Uchastkaning kvadrat metri binosi bilan 2000 kvadrat metr o'rtoqlar. Xohlasangiz choyxona, xohlasangiz mini market, xohlasangiz dorixona desangiz mumkin. O'zingizni xohlagan vajingiz bilan qo'shsangiz bo'ladi. Общий квадрат 2000 o'rtoqlar. Hoz chegarasini ko'rsataman, ya'ni shu archa chegarasi bo'ladi. Bu yer o'rni o'rtoqlar. Natural